ertalab azon turarman bedor boshimda qalpoq belimda belbog' egnimda chopon qo'limda tayoq yurarman sayoq qo'limda torim aytaman mana mana shoq-shoq qoshig'im orzularim bor yetishmagan mani shaharga borish niyatim mani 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 go'zal qizlar tushlarimda mani senyorita meni mahli yoqilding senyorita aqlim vayron qilding birgalikda raqs shaharda 21-chi asrda 21-chi asr internet qildi ta'sir WhatsApp, Instagram, Telegram yoshlar bo'ldi beg'am chopon ko'rib hayron senyoritam sarson senyorita meni mahli yoqilding senyorita aqlim vayron qilding birgalikda raqs shaylik Birgalikda raqs shaylik.